Dilda orzular, kuylaymiz teshib, quvonch shodlikni kuylarga qo'shib. Bolalik guldir bu go'zal jamonda, yashaymiz yayrab eng baxtli vatanda. Dilda orzular, kuylaymiz teshib, quvonch shodlikni kuylarga qo'shib. Bolalik guldir bu go'zal jamonda, yashaymiz yayrab eng baxtli vatanda. Kuylar olam sochib ziyo, jonlar hardam bu sehrli dunyo. Kuylar olam sochib ziyo, jonlar hardam bu sehrli dunyo. Sehrli dunyo. Porlasan nurlar, orzular gullar, yaxshi tilakka to'ladi dillar. Kuyga solamiz bu zamin zamonni, qo'shiqlar bilan bezab dunyoni. Kuylar olam sochib ziyo, jonlar hardam bu sehrli dunyo. Kuylar olam sochib ziyo, jonlar hardam bu sehrli dunyo. Sehrli dunyo. Qara, qanday sehrli dunyo. Olam juda go'zal. Kuylar olam, jonlar hardam. Kuylar Qarang quloq harflardan o'z aksin topgan bu kitob. O'qiganingiz zahoti qalbingiz yoritar shitob. qani tezroq o'qisin kitob, qalbimizni yoritar bu bizga oson. Bo'lingsiz dono, kitobda olib ma'no, foydalaysiz uni, afsus qilmaysiz bunda. Ozod obod ko'ch uchun kerak ilmli yoshlar, chunki yurtning ertasi, kelajagi biz yoshlar. Alif beva do'stimiz, do'stimiz, ravon bo'la so'zimiz, so'zimiz. Alif beva do'stimiz, do'stimiz, ravon bo'la so'zimiz, so'zimiz. Yosh o'ynoqi ko'zlaringiz uzra tanib alifboni, so'zga ulab so'zlaringiz o'qidingiz alif beni. Qani tezroq o'qisin kitob, qalbimizni yoritar bu bizga oson. Qadam hayotimizga yo'l boshlidir u bizga, ivo tafakkur nurin sochar u dilimizga. Komillikka ertadi
Muallim kamolot chiroq uzgudir. O'qidim Jiridon tarixi, Ko'ppor Farobiy tantini, takror. Bugun do'stlar savodxonlik bayrami, orzu bilan o'tsin ilm har dami. O'zbek ilm bolajon ertanti xizmat qilay joylariga bog'lab ber. Uzun tunlar allanab, oqyu dengiz oqtarab, ustaringiz avaylab, sizdan sizga ehtirom, Assalom olayim soylar o'lkasi, Karim tasnifingni yo'q nishonasi, senga ataymiz muqaddas qo'shiq. Harflarni tanidim, yetib oldim seriga, sizlar hisob bo'larkan, biring qo'shib biringga. Har kimki vafo qilsa vafo topqusidir, har kimki jafo qilsa jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topqusidir. O'qishga boryapman men, ona tilimning rangin kitobidan ilk bit ochaman. Bilimlar bog'iga yo'ldir maktabim, alifbi shu yo'lda birinchi chaman. Sizgadir bendagi hurmat izozim, sizga yangraydi qo'ldagi sozim. Ta'zimlar anglayman aziz ustozim, assalom degayman ona vatanga. Assalom degayman Lo'q xonadonda lo'q kalomdir, Hamid olimjondir, G'ofur g'ulomdir. Ulug' xalqimizdan topganimiz ta'lim, sen shunday aziz zot, aziz muallim. Bolajonlar, hammalari yaxshilab o'qiydilarmi? Bugun biz uchun, siz uchun chiroyli katta sho'rjonlarni unutilmas kun bolajonlar. Mana shu bayramimizni boshlashimizdan oldin bolajonlar, hammamiz birinchi o'rinda o'zimizni chiroyli tutishimiz kerak. Sahnaga chiqqanimizda ham chiroyli erkalating. Chunki siz mana shu aytadigan she'ringizni, aytadigan qo'shig'ingizni, o'ynaydigan raqsingizni ota-onalaringiz bugun mazza qilib tomosha qilishadi. Faqat endi mana shunday chiroyli shukrona qilingizda aziz bolajonlar, shunday chiroyli she'rlaringizni ota-onangizga aytingki, ular sizdan bir umr xursand bo'lib, mazza qilib dam olib ketsin. Bugun sizga bog'liq mana shu o'tkazadigan bayramimizni tartibli olib borish, turishda ham, o'tirganda ham hamma narsaga e'tibor berib, tartib, intizomli bo'lishimiz kerak. Bolajonlar, hammamiz tayyormisiz shu narsaga? Siz tayyormi? Biz tayyor. Aziz bolajonlarim, bugungi bayram bilan sizlarni chin qalbdan tabriklayman. Sizlar 8 oy, bundan 8 oy oldin maktabga ilk bor qadam qo'yganingizda o'qishni, yozishni bilmas edingiz. Mana siz maktabga keldingiz bolajonlar. Shu 8 oy davomida ta'lim bilan tarbiya, tarbiya bilan ta'limni olib keldingiz. Endi siz mana shu maktabni bemalol kelishda, maktab qoidalariga rioya qilishni o'rganib oldingiz. Siz aziz o'quvchilarga ishonamanki, mustaqil O'zbekistonimizning ishonarli, aziz farzandlari bo'lasiz degan umiddaman aziz o'quvchilarim. Sizlarni bugungi mana shunday ajoyib shukrona, shodiyona kunlar yana bir bor tabriklayman. Siz orqali ota-onalaringizni ham ana shunday chiroyli bayram bilan tabriklayman. Yana bir bor sog' salomat bo'linglar. Bayramingiz muborak bo'lsin.
bir go'zal bog' unajak, barkamol avlodlarni kutar yorug' kelajak. Tinch bo'lsa osmonimiz, nur sochar oftobimiz, beg'ubor yoshligimiz bo'lib yashar kamalak, kamalak. yashnagan yor. Assalom onaxon zahmatkash dilim, tonglari xayrli, yurtim baxtiyor, paxtaday qalbi pok, pokiza dilim. Assalomu alaykum Mehridaryo ustozlar, hurmatli ota-onalar. Bugun maktabimizda katta tantana, katta shodiyona. Sababi 1-A sinf o'quvchilarining harflar saltanati deb nomlangan savodxonlik kechasi. Barchangizni ushbu tadbirimizda xush ko'rdik. Keling azizlar, hozir davramizga ushbu kun qahramonlarini, qalblari hayajondan, ko'zlari sevinchdan o'ynab turgan jajji o'g'il-qizlarimizni hamda ularning ustozlari, oliy toifali o'qituvchi Ashirmat va Shahodat opani chiroyli qarsaklar sadosi ostida davramizga taklif qilamiz. Marhamat.
o'rgatding ma'rifatdan zo'r kitob, bo'l kitobki nur sochishda zo'r kitob. Mana aziz ota-onalar, hurmatli ustozlar, bugungi tantanamiz sababchilarini davramizga taklif qilib oldik. Keliningda davramizni ochib berish uchun so'z navbatini mamnuniyat bilan maktabimiz rahbari Usmon Islomovich Miliyevga beramiz. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum. Ustozlar, ota-onalar, buvijonim, bobojonlar. Savodxonlik qilyapman. Barcha ota-onalarimizni qalbida albatta hayajon, chunki mana shunday farzandlarimiz bir yil davomida o'qib savod chiqarishdi. Albatta o'quvchidan ham ko'ra hozir men o'ylaymanki ota-onalarimiz hayajoni o'zgacha bo'lsa kerak. Chunki farzandlari, nevaralari mana shu yerda saf tortib turishdi, hayajon bilan turibdilar. Allohim Allohdan so'rab qolamiz, 11-sinfda ham mana shunday saf tortib, qatorlari kam bo'lmay saf tortib turganda, sizlar ham mana shu yerda 11-sinfda bitirgan vaqtda o'quvchilarimizni olqishlab, chiroyli qilib olasizlar degan niyatdamiz. O'quvchilarimizga sog'lik, salomatlik, zehnlariga yanada zehn Allohdan so'rab qolamiz. Sizlarga ham sog'lik, salomatlik, baxtini, rohatini ko'ringlar. Chunki har bir inson dunyoga kelarkan albatta farzandini yaxshi inson bo'lishini, el xalqni koriga yaraydigan inson bo'lishini, ajoyib bir shunday bir inson bo'lsa-ki, hamma ko'rib havas qilsin, ota-onalar orzu niyat. Ana shu orzu niyatlaringizga yetib yuringlar. Albatta bu bolalarimizni kelganida o'qishni bilmasdi, yozishni bilmasdi. Mana shunday o'qishni, yozishni o'rgatgan ustozimizga ming rahmat deb qolamiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Yanada pedagogik ishlaringizga choralab ulkan zafarlar tilaymiz. Mana oliy toifali o'qituvchimiz bir necha yildan beri mana shu boshlang'ichda dars berib keladilar. O'zlarining mehnatlari bilan, o'zlarini mana shunday yoshlarimizni yetkazishdagi zahmatli, albatta mashaqqatli kasbni egallab, mana shunday bir bolalarimizga dars berib keladigan shogirdlarga mingdan rahmat aytamiz. Men o'ylaymanki, menimcha bu yo 7-chi, 8-chisi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Bolalarimizni mana shunday chiqarib 7-chi, 8-chisi. Endi buni har bitta bolaga mehr berib, o'rgatib, bolalarimizni mana shunday bilimni zukko qilishni o'zi bo'lmaydi. Bugun mana bir yil bo'lgan bo'lsa, bolalarimiz ancha o'qishdi, yozishdi, tutilmasdan she'rlarni aytishdi. Yanada bir bolalarimizni bugun hozir ajoyib programmalar tayyorlashgan ko'ramiz. Farzandlarimizni mana shunday bo'lib yetishiga shogirdlarga o'xshagan ustozlarimiz. Albatta rus tili bilan o'tishdi, ingliz tili o'tishdi, ona tili, matematika va hokazo fanlarni o'tib chiroyli bir bilimga ega bo'lishdi. Shogirdlar keyingi yillarga mana shunday bolalarimizni chiqarishingizga quvvat tilab qolamiz. Hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi shogirdlar to'g'risida agar gapiramiz, bir qancha vaqt gapirishimiz mumkin, chunki el taniydi. Va men 7ta 8ta bunaqangi sinf bilganim bo'lsa emas, har bittasida 30 tadan bola bo'lsa ham, demak endi buni 8 ga ko'paytirsangiz mana qancha bo'ladi? Mana shu bolalarga chiroyli bilimni berib, chiroyli bir bilimni berib, bolalarimizni to'g'ri so'zlikka ajoyib inson bo'lishida shogirdlarimiz rollari katta albatta. Jamoada ham o'zlariga yarasha o'rinlari bor. Men o'ylaymanki, shogirdlar nomidan sizlarga va'da beramiz, albatta 11-sinfda ham a'lo baholarga o'qiydigan bolalar bo'ladi. Yaxshi inson bo'lib, yuzingizga qatnasa kerak deb o'ylayman. Chunki ajoyib ustozlar ta'lim olib, tarbiya olib, qolganida mana uyda sizdek opalardan, shunday onaxonlardan ta'lim olgan o'g'il-qizlarimiz yaxshi inson bo'ladi degan niyatdamiz. Ular baxtini ko'ringlar. Yaxshilik kunini ko'ringlar. Yaxshi inson bo'lib, mana shu dargohda ajoyib inson bo'lib chiqsin. Chunki bu voqealar bilasizlar, neydi insonlar, Sharof Rashidbek, Qantolimjondek va hokazo bir qancha insonlarni aytishimiz mumkin. Mana shunday insonlarni yetkazgan albatta sizdek onajonlar mana shunday farzandlarimizni chiroyli qilib
tarbiyalagan ustozlarimiz bo'ladi. Ustozlarimizga minnatdor aytamiz. Assalomu alaykum, aziz ustozlar, hurmatli ota-onalar, aziz o'quvchilarim. Bugun hamma narsa maqsadsiz bo'lmaydi. Albatta, bugun mana shu maktabimizda 1A sinfimizda harflar saltanatiga degan sayohat deb nomlangan tadbirimizga xush kelibsizlar. Hurmatli ota-onalar, avvalambor hammalaringni mana shunday chiroyli shodiyona kun bilan, unutilmas kun bilan chin qalbdan tabriklayman. Siz aziz o'quvchilarimizni siz bilardingizki, bundan 8 oy oldin o'qishni, yozishni ham bilmas edi o'quvchilarimiz. Mana bu bolajonlarimiz hozir o'qishni ham, yozishni bilib, bemalol ta'lim bilan tarbiyani, tarbiya bilan birgalikda ta'limni olib kelishdi. Aziz o'quvchilarim, bugungi ajoyib shukrona kunlaringiz bilan Alifbe bayrami bilan chin qalbdan tabriklayman. Sizlarga mana shundayki, sizga ishonamanki, siz kelajakda mustaqil O'zbekistonni aziz o'g'il-qizlari, yigit-qizlari bo'lib yetishasiz. Sizlar siz orqali ota-onalaringni, mana shu yerda o'tirgan barcha mehmonlarni ham bugungi ajoyib kun bilan tabriklayman. Hammalaringga sog'lik, salomatlik tilayman. Bugun mana shu bayramimizni, mana shu 1A sinf o'quvchilari o'zlarini olgan bilimlarini sizlarga namoyish qiladigan umiddaman. Qadim-qadimlardan tinmas do'stonim, haqdan nazar tushgan go'zal bo'stonim, alpomishlar yurti, nurli makonim. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Bugun qarsingizda yosh shogird bo'lib, yuraklari limmo
Ofarin bolajonlar. Bolajonlar, bugun biz qanday bayram o'tkazyapmiz? Juda yaxshi. Endi qani? Bugun do'stlar Davlatxonlik bayrami orzu bilan o'tsin ilm har dami. O'zbek ilm bolajon ertanda qismat qilay to'ylarga bog'lab ber. Qizalog'im, senga men atlas olib beraymi? Yo'q. Chamandagi alvonrang guldan terib beraymi? Yo'q. Nima bo'ldi ayt qizim? Olib qolgin o'yinchoq. Yo'q oyijon. Meni sevsangiz oyi olib bering alifbey. Balla qizim, mana senga alifbey. O'qishga boryapman men ona tilimning rangi kitobidan alifbet ochaman. Bilimlar bog'iga yo'ldir maktabim. Alifbey shu yo'lda birinchi jaman. Bundan tashqari Alifjon, biz sizdan hikmatli so'zlarni, she'rlar aytishni o'rgandik. Shuning uchun sizni Alifjon to'ng'ich kitob deymiz. Bolajonlar, ofarin bolajonlar.
Afarin bolajonlar. Alif bini tugatdim. Endi o'qiy olaman. So'zlarni qo'shib birga jumla o'qiy olaman. Harflarni tanidim, yetib oldim sirga. So'zlar tushsa bo'larkan, bering qo'shib biriga. Qancha uyli
mehmonlar, farzandlarimiz tayyorlagan ajoyib she'rlar, qo'shiqlarni birgalikda tomosha qilmoqdamiz. Hozirgi navbatni esa qizlarimiz tomonidan tayyorlangan ajoyib raqsga beramiz. Marhamat, O'zbekiston Gulzor raqsiga.
kutishmoqda. Mana shunday chiroyli yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Hozirgi navbatni yana bir bor bolajonlarimizga beramiz. Jo'jalarim raqsini birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat bolajonlar. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the mask and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Boshimda tursa o'zbegim to'g'risi Oldinda qolar himay cho'g'risi Boshimda tursa o'zbegim to'g'risi Tog'lardan mag'lubim tog'lardan baland Men o'zbekman boshqa o'zbek to'g'risi Tog'lardan mag'lubim tog'lardan baland Men o'zbekman boshqa o'zbek to'g'risi Men o'zbekman boshqa o'zbek to'g'risi Men o'zbekman boshqa o'zbek to'g'risi Yana bir bor sahnaga yigitlarimizni taklif qilamiz. Marhamat onajonlar. Mard yigitlar ijrosida ajoyib raqsni tomosha qilamiz. Marhamat. farzandlarimizga taqdim etaylik. Chiroyli raqslar uchun rahmat onajonlar. Ustozimizga ham shu o'rinda minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bizga mana shunday chiroyli tadbirlarni tashkil etganlari uchun va yana bir bor hozirgi navbatda chiroyli musiqiy chiqishga beramiz. Qizlarimiz ijrosida ajoyib raqsni hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat qizlar.
qolmagan kun bor. Siz bu yuraklarga ilk ziyo yoqqan olimmi, shoirmi, bayon san'atkor ilk bor sizga tomon ustozdek boqman. Bitta harf dardida riyozat chekib, oqibat ko'kka ham chiqolgan inson neng ajab sizlarni baxtiyor etib, qo'lidan dars turib bosh keksa sho'ron. Aziz davramiz qatnashchilari, ustozlar, hurmatli ota-onalar, mana tadbirimiz tobora o'z yakuniga yetib bormoqda. Shu o'rinda so'z navbatini maktabimizning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Qosimova Ro'dapaga mamnuniyat bilan so'z navbatini bermoqchimiz. Marhamat ustoz, yaxshi tilaklar uchun so'z navbati sizga. Ota-onalar, bolajonlarimizga fasillar bilan tarbiyatlashib turamiz. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar hamda mana shu birinchi A sinfning jajji go'zal malikalari hamda nima deydi, jajji o'g'lonlari.
Assalomu alaykum hurmatli ustoz Shohid opam. Mana bugun biz sizni mana Samarqandlik bayrami kechangizni ko'rib judayam quvonib, judayam o'zgacha bir taassurot bilan o'tiribmiz. Bu go'zal bolachalarni, o'quvchilaringizni shunday ishtiyoqini, shunday bir bayramona tayyorgarligi uchun ustoz avvalo sizga katta rahmat. O'sha oliy toifali ustozligingiz, mana shu bir qancha sinflarni chiqarib, 300 dan ziyod o'quvchilarni mana shu vatanimizga eng kerakli insonlar qilib yetishtirganligingizning dalolati. Shohid opajon, biz sizga ishonamiz. Mana bu o'quvchilarni ham kelajakda siz ajoyib vatanimizning eng kerakli o'g'lonlari hamda qizlari qilib yetishtirasiz. Ota-onalaringizga juda ham katta rahmat. Mana bu ota-onalar sizni, mana shu yelkadoshingiz, sizni o'ng qo'lingiz, siz bilan borki, sizni mana shunday tadbiringiz, mana shunday chiroyli o'tmoqda. Ota-onalar sizga juda ham katta rahmat. Bu o'quvchilarni men hamisha sinflarga kirib, o'sha monitoring natijalari bilan tanishib olib chiqaman. O'qish savodxonligini, mana matematikalardan ham bu sinf juda ham a'lo darajada monitoring topshirgan. Men buni sizga faxr bilan ayta olaman. Bilimli, zukko hamda juda ham qobiliyatli o'quvchilarni yetishtirib chiqarganliklari uchun Shohid opajon sizga katta rahmat ustozim. Mana tadbirimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bolajonlarimizning mana shunday chiroyli raqslarni, she'rlarni o'zlashtirib, chiroyli chiqishlarda albatta ustozimizning mehnatlari beqiyos. Hamda shu o'rinda farzandlarimizga
ko'maklashgan barcha ota-onalarimizga ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tadbirimiz yakunlanib bormoqda. Hozir mamnuniyat bilan yakunlash uchun so'z navbatini ustozimiz Ashurmat va Shahzoda opaga beramiz va undan so'ng ota-onalarimizni ham sizga taklif qilamiz. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum ota-onalar va mana farzandlaringizni 8 oy davomida olgan bilimlarini, o'zlarini olgan bilimlarini ko'rdingiz. Siz ota-onalarga yaqindan yordam berganingiz uchun hammalariga katta rahmat. Hozir mana shu farzandlarimizga savodxonlik guvohnomasi deb nomlangan ularni kitoblarini, sovg'alarini topshiramiz. Sizlarga yana bir bor rahmat. Aziz o'quvchilarim, sizlarga ham ishonamanki, Tohir Malik aytgandek, siz O'zbekiston kelajagining boshlig'isiz. Bundan 25 yil keyin biringiz olim, biringiz oliyman, biringiz shifokor, biringiz tikuvchi. Ha, albatta, mana shunday ekan, aziz o'quvchilarim, siz kelajakda kim bo'lishidan qat'iy nazar hammangiz insofli, diyonatli bo'lishni yetishingiz kerak. Siz ota-onani yuzaga chiqaradigan asl farzand bo'lasiz. Sizlarga yana bir bor ishonaman. Sizlarni o'qish va ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman. Barchangizni bugungi mana shunday chiroyli shukrona, shodiyona Alibiy bayrami bilan unutilmas kun bilan tabriklayman. Arzimasayam Ahmadova Oysha Xonimga qizim. Azamlar Abdullah Mahmudova Izlashma Bahora qizim. Muqaddam Munisa qizim.
yoshlarda shunday mashaqqatli kasblarda ularga ulkan muvaffaqiyatlar, sog'lik, salomatlik tilab qolamiz hamda ustozimizga ota-onalarimiz ham minnatdorchilik izhor qilishmoqchi, chiroyli tabriklari, izhorlar bo'lgan. Hozir sahnaga ota-onalar nomidan Muhiddinova Hilolani chiroyli konsertlari bilan sahnaga xohlovchilar bo'lsa, fikrlaring bo'lsa, tabriklaring bo'lsa, marhamat ota-onalar kelishlari mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz buvajonlar, onajonlar. Barchangizni farzandlaringizni ushbu chiqqan bilan tabriklayman. Har doim ana shunday quvonib farzandlarimiz yutuqlarini ko'rib yurish barchasiga nasib etsin. Hammalaring nomlaringdan Shohida ustozga katta rahmat. Ustoz, mashaqqatli ishlaringizda omad yor bo'lsin. Ilohim mana shu barchalarga shu ilmli bo'lib barcha ko'rsatdi. Uyingiz yorug' bo'lsin. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sizlarga farzandlaringizga ishonaman, kelajakda mana farzandlaringiz hammasi ishonarli qizlar bo'ladi. Men sizlardan kutib qolaman. Mana birinchi sinfda chiqardik, hurmatli ota-onalar. Kanikuda ham ishlarni esimizdan chiqarmaylik. Faqat qish bizni vazifamiz. Bu qish va yana bu qish. Yana bir bor hammalaringizni
Tomlardan ham osharmiz, basharlarmiz, o'jarmiz.